Masalan, rumolcha bor-u haligi. Dast rumol deymiz, rumolcha deymiz, yana nima deymiz? Qo'l rumolcha deydi ba'zilar. Ana shuni rinki, oldingiga vlazniy salfetka chiqishgacha bo'lgan davrga nisbatan qisqargan. Chunki o'sha vlazniy salfetka chiqib, ma'lum bir foizini bu narsa egalladi. Hozirgi kunda vlazniy salfetka bozori kengaymoqda, rumolcha bozori qisqarmoqda. Shu erkaklarimizda qoladi-yu, borib-borib deb o'ylayman-da shular. To'g'rimi? Chunki bizda sumochka bor fisikda, har doim vlazniy salfetkamiz bor. To'g'rimi? Erkaklar unaqa sumka ko'tarib yurmaydi-yu, o'shaning uchun cho'nchaga shu rumolchasini sop yurishadi. Marketing va isledivin degan narsa bor-da, ya'ni marketing so'rovnomalar. Misol uchun hozir meni misolim tochichni, masalan, meni tanishim cho'ntagida rumolcha olib yuradi. Bitta tanish haqida gapirayapmanmi? Bular ham bitta tanish haqida gapirayaptimi? Bu tochka deyiladi, tochichni. Nuqtali javob. Nuqtali javobga qarab ish ko'rsangiz, adashib qolishingiz mumkin. Misol uchun qarang, hozir masjidda 50 ta ayol o'tiribsizlar. Xo'p, deylik, Yaponiyadan bir kishi keldi, O'zbekistondagi ayollarni nima ovqat yaxshi ko'rishini, oshga munosabatini o'rganish uchun keldi-di. Bo'lish mumkin. Hozir osh yaxshi ko'rasmi desa, yo'q, men tiyman. Men shashlik yeyman, misol uchun. Hamma yo'q deb qoldi-di, shunaqa yig'ilib qoldi. Bo'lish mumkin-di. Shunda u xulosa qilsa, O'zbekistondagi ayollar 100% ayollar oshni yoqtirmas ekan desa, qanchalik xato bo'ladi bu? To'g'rimi? O'shaning uchun qancha keng bo'lsa, shuncha to'g'ri javobga yaqinlasha boshlaysiz-di. O'zi idealni to'g'ri javob 35 million ta odam bo'lsa, O'zbekistonda aholi bo'lsa, 18 million tasi ayol bo'lsa, shu 18 million tani har biridan so'rab chiqsangiz, u ham to'g'risini aytgan bo'lsa, o'sha payti ko'rayapsizmi? Bo'lish mumkin, kayfiyati yo'q. Qanaqa osh duvorgan bo'lsa, misol. To'g'rimi? O'shaning uchun aytiladi-ki, marketing va isledivinda hech qachon 100% javob chiqmaydi debdi. Hattoki 18 million so'ragan taqdirda ham. Tushuntira oldimmi? No, haqiqatga yaqin javob chiqadi. O'shaning uchun chegara qayerda deb so'raydigan bo'lsanglar, kamida 300 ta. Kamida 300 ta odamdan so'rab, keyin o'shaning xulosasiga qarab bir qaror qabul qilsanglar, adashmaysizlar. Lekin undan kammi adashib qolish ehtimoli katta bo'ladi. O'shaning uchun masalan, mana bunaqa ekan deb eshitsanglar, bo'ldi, bu degani hamma shunaqa degani emas. Men aytgan situatsiya ham hamma shunaqa degani emas. Hammani so'rab chiqsanglar, mehrin sapam aytgan holatdagi erkaklar 60% ekan. Bularni aytganlari 40% ekan degan yoki umuman ikkalasini ham ko'tarmaydiganlar ham bo'lib qolsa, unaqalar 10% ekan, bunaqalar 30, bunaqalar 60, etaga 100 chiqadi, to'g'rimi?